Hozirgi kunda salafiylarimiz eng ko'p tarqatayotgan fitnalardan biri, siz bilan bizning ichimizda internet axborot vositalarini ko'rsangiz, juma kuni bilan tabriklashlik bid'at degan mavzuni tarqatishyapti. Kuni kecha meni o'zimga bittasi jo'natdi. Kimligini tanimayman, ya'ni gapirayotgan shaxsni qo'yib ko'rsam, og'zida aytayaptiki, juma kuni bilan tabriklash bid'at. Voy, juma kuni qiyomat bo'ladi-ku, qanday qilib tabriklab bo'ladi? Hadislarda da kelganki, juma kuni qiyomat bo'ladi. U bilan tabriklab bo'lmaydi. Bu bid'at bu. Rasululloh juma bilan tabriklamaganlar, sahobiylar juma bilan tabriklamaganlar, tobi'inlar tabriklamaganlar, hozir kunda endi bid'atchilar juma bilan tabriklashyapti. Bu mumkin emas bu. Alloh taolo oyati karimasida "Va man ya'mal mithqala zarratin khayran yara va man ya'mal mithqala zarratin sharran yara" degan. Kim bir yaxshilikni qilsa zarracha uni mukofotini oladi, kim bir yomonlikni qilsa zarracha uni jazosini oladi degan. Kim juma bilan tabriklasa jazosini oladi deyapti. Bu bid'at bu deydi. Endi biz hammamiz juma bilan bir-birimizni tabriklaymiz, to'g'rimi? Shu narsani menga bir muxlis jo'natyaptiki, "Qora aka, shunaqa narsa kelib qoldi bizga. Bir eshitib ko'ring, eshitib ko'rsam shu. Nima qilamiz buni? Biz hammamiz juma bilan tabriklab yuramiz bir-birimizni. Buni qanaqa bu xabar bu?" Sekin-sekin xabarni surishtirib ko'rsak, chet elda turgan, o'zimizni yurtimizdan qochib chiqib ketganlar shu xabarni tarqatayotgan ekan. Sof o'zbek tilida juma kuni bilan tabriklashlik bid'at. Lekin eng ajablanarli joyisi, xo'p, bid'at ekan. Birorta hadisi sharifda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam juma bilan tabriklash bid'at degan joylari bormi? Yo'q. Juma bilan tabriklamanglar degan joylari bormi? Yo'q. Birorta sahobi ikrom kimdir juma bilan tabriklab qo'ysa, nimaga uchun tabriklayapsan? Bu bid'at degan joylari bormi? Yo'q. Birorta tobi'in, birorta mazhab ulamolari juma bilan tabriklash mumkin emas degan birorta bir so'zi bormi? Yo'q. Umuman keltira olmaydi. O'zlaridan o'zlari dalil qilyaptiki, juma kuni qiyomat bo'ladi-ku, qandoq qilib u bilan tabriklab bo'ladi? Juma dahshatli kuni, u bilan tabriklab bo'lmaydi, deyapti. Biz aytamizki, ularga bekorlarning beshtasini yebsiz. Juma bilan juda ham yaxshi tabriklasa bo'ladi-da. Biz sizga o'xshab quruq gap bilan gapirmaymiz. Sizga o'xshab oldi qochdi qilib, dalilsiz, isbotsiz bid'at, xurofat demaymiz. Biz dalillari bilan aytamiz. Mana dalillarni keltiraylik. An Anas ibn Malik radhiyallahu anhu uridatil jum'atu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ja'ahu jibril fi kaffihi kal mir'atil bayda'i fi wasatiha kan nuktatil sawda'i. Faqala ma hadha ya jibril? قال هذه الجمعة يعرضها عليك ربك لتكون لك عيدا ولقومك من بعدك ولكم فيها خير تكون أنت الأول ويكون يهود والنصارى من بعدك وفيها ساعة لا يدعو أحد ربه فيها بخير هو له قسم إلا أعطاه أو يتعوض من شر إلا دفع عنه ما هو أعظم منه ونحن ندعوه في الآخرة يوم المزيد. إمام تبراني رواية قلقية حديث شرفة پیغمبر صلى الله عليه وسلم يتدلر كي جمع رسول الله صلى الله عليه وسلم نازل قلند ونه جبرائيل عليه السلام آلوب چشتلر وشنده جبرائيل عليه السلام نين قلره ده ارتس ده قرى نقطس بار اب باق آينه بار اده پیغمبر صلى الله عليه وسلم اي جبرائيل بو نما دب سوردلر Jabroil alayhisalom, bu juma Alloh taolo buni sizga va sizdan keyingi ummatlaringizga bayram qilib tushirdi. Mana turibdi hadis sharifda, bayram qilib tushirgan bizga jumani. Bayram qilib tushirdi. Unda siz va ummatlaringiz uchun yaxshiliklar bor. Siz hafta kunlarining avvalgi kunini bayram qilasiz. Bani Isroillar va Nasroniylar esa sizdan keyin bayram qilishadi. Ya'ni Bani Isroillar shanba kunini bayram qiladi, Nasroniylar yakshanba kunini bayram qiladi. Biz oxir zamon ummati bo'lishimizga qaramasdan haftaning birinchi kuni juma kunini bayram qilamiz. Juma kunini bayram qilamiz. Mana shuni mana Jabrol alayhisalom aytadilar. Unda duolar ijobat bo'ladigan bir vaqt bor. Banda o'sha vaqtda duo qilib Robbidan nima yaxshilik so'rasa, o'sha yaxshilik uning nasibasi bor bo'lsa, qismatida bor bo'lsa, Alloh taolo u yaxshilikni beradi. Qanday yomonlikdan panoh so'rasa, Alloh taolo u yomonlikni va undan kattarog'ini ham undan qaytaradi. Bizlar juma kunini qiyomat kunida yawmul mazid, ya'ni savoblari bisyor beriladigan kun deb ataymiz, deb javob beribdilar. Xo'p, shu hadis sharifda demak,
Jabroil alayhissalotu vasallam juma kunini siz va sizning ummatlaringiz uchun Alloh taolo bayram qilib berdi deyaptilar. Biz endi shu bayram muborak bo'lsin desak, shu bid'atmi? Mana gapni qarangda, o'rtaga fitna urug'ini sepishlikni. Qancha musulmon shundan tashvishda. Juma kuni bilan tabriklar bo'lmas ekan, bir-biriga jo'natgan haligini gapini bo'lmas ekan, bu bid'at ekan, xurofat ekan. Ming yillardan beri tabriklab yurgan hammamizni hozir bid'atchi, xurofatchi, adashgan va hokazo deb haqorat qilishyapti. Lekin birorta asosi dalili yo'q. Na oyati karimada u zikri yo'g'ini, na birorta hadis sharifda uni zikri yo'q. Yana dalil keltiramiz. Juma kuni vafot etishlikning fazilati. Ana Abdullah ibn Amr radhiyallohu anhum anhuma ani nabiy sallallohu alayhi vasallam qol: "Ma min muslimin yamutu yawmal jum'ati aw laylatal jum'ati illa waqahu Allahu fitnatal qabr" rivoyat Tirmiziy. Qaysi bir mu'min juma kuni yoki juma kechasida o'lsa, Alloh uni albatta qabr fitnasini saqlaydi. Mana shunday kun bilan tabriklasak yomonmi? Qabr fitnasidan saqlanib, najot topishga imkoniyati to'liq bo'lgan bir bandani shu kun bilan tabriklasak yomonmi? Yana bir dalil keltiramiz. An Abi Hurayra radhiyallohu anhu an Nabiy sallallohu alayhi vasallam qol: "La yasum ahadukum yawmal jum'ati illa an yasuma qablahu aw yasuma ba'dahu" rivoyatul xamsatu. Beshta muhaddis ulamolar rivoyat qilgan hadis sharifda payg'ambarimiz sollallohu vasallam aytadilarki, birortangiz juma kuni roza tutmasin, magar undan oldin yoki keyin tutsangiz mayli dedilar. Odatda bayram kuni roza tutib bo'lmaydi. Mana hayit kunlari, tashriq kunlari roza tutib bo'lmaydi. Juma kuni ham biz uchun bayram bo'lganligi uchun roza tutib bo'lmaydi. Yolg'iz juma kunini o'zini tutish mumkin bas. Makruh bo'ladi. Bayram bo'lmasa roza tutar edik. Lekin juma bayram bo'lganligi uchun biz roza tutmaymizlar. Gunohlarga kafforat bo'lish ham bor. An Anas ibn Malik qol: "Inna Alloh azza va jalla laysa bitalikin ahadan minal muslimina yawmal jum'ati illa ghafara lahu" rivoyatul Tabaroni. Alloh taolo har juma kunida hech bir musulmonning gunohini kechirmay qo'ymaydi. Mana hozir hammalarimiz inshaalloh gunohlarimiz kechirilgan holda turibdi. Shu gunohingiz kechiriladigan kun muborak bo'lsin desak bid'atmi shu? Buni qarangda buni. Mantiqsizlik, savodsizlik shu darajada bo'ladimi? An Abi Lubaba ibn al-Munzir qala qala Rasulullah sallallohu alayhi va sallam: "Inna yawmal jum'ati sayyidul ayyam va a'zamuha 'indallohi va huwa a'zamu 'indallohi min yawmil adha va yawmil fitr." Rivoyahu Ahmad. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam aytadilarki, juma kuni kunlarning sayyidi, Alloh taoloning nazrida buyugidir. U kun qurbon hayitidan ham, Ramazon hayitidan ham buyukroqdir dedilar. Uni qarang buni. Ramazon hayiti bilan tabriklaymiz, qurbon hayiti bilan tabriklaymiz u undan buyukroq bo'lgan juma kuni bilan tabriklasak bid'at bo'ladimi? Men buni bejiz aytmayapman azizlar, chunki shu fitna tarqaldi. Mana shu fitna anchadan beri davom etyapti. Iltimos qilardimki, mana shu narsani internet orqali tarqatish kerak. Mana shu javobni. Toki bechora xalqimiz ikkilanib o'tirmasin, shubhaga tushib qolmasin. Bu salafiy, bu bemazhab fitnachilarning fitnasi doim siz bilan bizni tashvishga qo'yishdan boshqa narsa emas. Shu salafiylar bilan munozara qilganimizda shulardan so'raganmiz: "Sizlar nima uchun faqat musulmonlarning ichida shunaqa fitna tarqatasizlar? Birorta bir peshvolaring bormi bir kofir mamlakatga borib iymonga chaqirgan?" desak indamay qoladi. O bor ana u kofir mamlakatga bor iymonga chaqir, bizni ichimizga kelib nima qilasan fitna uyg'otib haqiqiy musulmon bo'ladigan bo'lsang. Yo'q. Bularda haqiqiy dinni tashvishi yo'qda. Islomni tashvishi yo'q. Tashvishi musulmonlarning o'rtasiga fitna solish xolos. Undan boshqa rejasi yo'q bularning. Shuning uchun eng buyuk katta allomalarga tuhmat qiladi. Endi o'sha juma kuni tabriklash bid'at deganlar payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga tuhmat qilyapti. Juma kuni tabriklashi islomda yo'q deganlar sahobi ikromlarga tuhmat qilishyapti, tobiinlarga tuhmat qilishyapti. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam kunlarning eng afzali, eng ulug'i, eng buyugi juma kuni deb tursalar u, bular unaqa narsani aytish bid'at desa, Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga go'yoki siz tuhmatchisiz, siz bid'atsiz degandek bo'ladi-da. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga siz bid'atsiz degan inson kim bo'ladi?
iymonidan ayriladi. Mana asli juma bilan tabriklashib bid'at deyotganlarning asli kim ekan? Asl basharasi qandoq ularni? Nima maqsadda buni tarqatyapti? Tashvish keltirish xolos, bundan boshqa narsa emas. Shuning uchun biz ehtiyot bo'laylik. Buraqa tashvishlar chiqsa, ahli ilm ustozlarimizdan so'rab, dalilni topilgunigacha sabr qilib turaylik. Darru hammaga tarqatib, fitna urug'ini sepishga sababchi bo'lib qolmaylik. Albatta, bizning yurtimizda bo'lib turgan har bir ish, mazhabimizda bo'layotgan har bir ishni o'ziga yarasha dalili bor, isboti bor. Agar shuni men bilmasam, bu demak dalili yo'q degani emas. Chunki meni ilmim yo'q uni hammasini bilish borasida. Agar birorta bir donodan borib so'rasalar, men bilmayman desa, ha, demak Hanafi mazhabining bu borada dalili yo'q ekanda deb baho berib bo'lmaydi. Yo, demak bu domla bilmadi deyiladi. Men bilmadim, ular bilmadi, falonlar bilmadi. Chunki men Hanafi mazhabini 100% bilmayman. Mendan boshqasi ham 100% bilmaydi. Biz bilmadik degani Hanafi mazhabi noqis degani emas. Bizning ilmimiz noqis. Biz hali o'qib o'rgana olmadik shuncha narsani. To'liq o'qib o'rganishga umrimiz ham yetmaydi. Chunki to'liq bilish uchun biz kamida Abu Hanifa deb bo'lishimiz kerak-da. Ho, u qayerda endi u? Imkoniyat ham yo'q unga hozir. Mana azizlar, mana shu fitnadan ehtiyot bo'linglar degan ma'noda men sizlarga quruq gap emas, balki dalillar, isbotlar bilan aytib qo'ydim. Endi mana shu narsani o'sha odamlarga javoban internetda tarqatish kerak. Ol mana, seni gapingga javob. Bunaqa qo'y, bunaqa g'ibatingni, tuhmatingni. Biz mo'min musulmonlarni hammamizni bid'atchi, xurofatchiga chiqarmagin. O'zingga Alloh inson bersin. O'zingga tavfiq bersin. Maqsadingni to'g'rilab olgin deb ularga pand-nasihat qilishimiz kerak.